Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hozir Yaponski mata blogimizga video obzor qilamiz. Mana bo'lmasa boshladik. Assalomu alaykum. Aziz tomoshabinlar, mana hozir mata blogda mana shu holat. Shu o'tli bo'lyapti. Hozir buni ishlatib ko'ramiz. Qanchalik bu o'tlarni yo'qotadimi? Qanchalik mana qildi. Yaxshi ishlaydimi shuni bir sinab ko'ramiz hozir. Mana o'tli zo'r. O't bo'lyapti ham yo'q. Hozir Kawasaki nomli mata blogimizda pashti yerda haydashda tugatib qoldik. Kelganimizda qanchalik darajada betlar o't bosib yotganda mana ko'rgan bo'lsalaring, mana mana shunaqa darajada o't bo'lib yotganda betlar. Endi hozir yerda bir marta ishlov berdik. Endi hozir ko'ramiz qanchalik chuqur bo'ldi ekan endi. Hop. Menimcha o'sha bir g'aricha oldi, g'arich. Anoni sal teparoqqa ko'tardik, yanimiz sababi bu yerda o't ko'pligi uchun tiqilib qolmasligi uchun sal ko'tarib qo'ydik oyoqchasini. Ko'tarib qo'ydik. Endi hozirgina dam olyapmiz. Mana hozir yana ish qaydovda boshlaymiz. Yer juda qattiq ekan, toshlar juda ko'p ekan. Endi bu traktor emas, bu mata blok bu. Uni javonaqada darajada chuqur olmaydi. Ishlari ham o'zi bir g'arishdan sal oshiqroq bo'ladi. Endi hozir qolganiga yana yo'g'ini ham qattiq joyini ham olib ko'rsatamiz hozir. Qarang, bu mata blok bo'lib ketadi.